Chet tilini bilish darajasini aniqlashning ko'p darajali tizimida gapirish ko'nikmasini baholash imtihonlari. Chet tilini bilish darajasini aniqlash imtihonlarining ko'p darajali tizimi 2 bosqichda o'tkazilib, birinchi bosqich tinglab tushunish, o'qish va yozish ko'nikmalarini baholash imtihonlari qog'oz shaklda. Ikkinchi bosqich gapirish ko'nikmasini baholash imtihonlari esa maxsus dastur orqali to'liq elektron shaklda o'tkaziladi. Dasturdan foydalanish uchun tizimga talabgorning shaxsiy identifikatsiya raqami kiritiladi va tizimga kirish tugmasi bosiladi. Shaxsni tasdiqlash oynasida talabgorning yuz qismi to'liq ko'ringan holda web kameraga qarab tanib olish tugmasi bosiladi. Talabgorning shaxsiy identifikatsiya raqami orqali personallashtirish agentligidan olingan rasm va web kamerada olingan rasm bir-biriga mos kelsa, talabgorning shaxsi tasdiqlangan hisoblanadi va tizimdan foydalanishga ruxsat beriladi. Gapirish bo'limidagi kirish tugmasi bosilganida yangi sahifa ochiladi va unda imtihon bilan bog'liq ma'lumotlar va qoidalar aks ettiriladi. Talabgor mazkur ma'lumotlar bilan tanishib bo'lgandan so'ng mikrofon va quloqchinni tekshirib, uning soz holatda ekanligini tasdiqlaydi. Talabgor imtihonga tayyor bo'lsa, imtihonni boshlash tugmasini bosib, imtihonni boshlaydi. Gapirish bo'limi 3 qismdan iborat bo'lib, har bir qismda savollar o'qib eshittiriladi. Bundan tashqari, savol matni dasturning chap qismida aks ettirilgan bo'lib, uning shriftini kattalashtirib yoki kichiklashtirib o'qish imkoniyati mavjud. Birinchi qismda talabgorga jami 6 ta savol beriladi. Birinchi 3 ta savol talabgorga tanish bo'lgan mavzularda bo'lib, diqqatni jamlash uchun 5 soniya, unga javob berish uchun esa qisqa signaldan so'ng 30 soniya vaqt ajratiladi. 4-chi, 5-chi va 6-chi savollar bir-biriga qarama-qarshi vaziyatlar tasvirlangan ikkita rasm asosida beriladi. 4-chi savolda rasmlarni tasvirlash so'raladi hamda diqqatni jamlash uchun 10 soniya, javob berish uchun esa 45 soniya vaqt beriladi. 5-chi va 6-chi savollarda esa diqqatni jamlash uchun 5 soniya, unga javob berish uchun esa qisqa signaldan so'ng 30 soniya vaqt ajratiladi. Ikkinchi qismda talabgorlardan mavzu bilan bog'liq 3 ta savol to'plamiga javob berish talab qilinadi. Fotosurat esa vaziyatni tasavvur qilish uchun taqdim etiladi, ammo tasvirlab berish so'ralmaydi. Bunda tayyorgarlik uchun 1 daqiqa, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqt ajratiladi. 3-qismda talabgordan abstrakt mavzu bo'yicha g'oyalarni muhokama shaklida ifodalash talab qilinadi. Bunda mavzuning sarlavhasi ekranda 3 ta qo'llab-quvvatlash va 3 ta qarshi g'oyalardan iborat jadval ko'rinishida beriladi. Talabgorga tayyorgarlik uchun 1 daqiqa, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqt ajratiladi. Talabgor barcha savollarga vaqt me'yoridan kelib chiqqan holda javob beradi va barcha bo'limlar yakunlanganidan so'ng gapirish bo'limini yakunlashni tasdiqlaydi. Sizga chet tili imtihonlarida muvaffaqiyat tilaymiz.